Musofirlar uchun ajoyib yangilik. Endilikda sizlarda uyingizga bez komissiya pul yuborish imkoniyati mavjud. Buning uchun kommentariyadagi silka orqali Tinkoff kartasini zakaz qiling. Karta bepul, dastavka ham bepul. Ey, olasan yurib ishlataman, olasan turib ishlataman. Ha, ishlatdingizmi? Shu gapni aytdim. Nima? Men demoqchimanki, sizga qonuniy tartibda ishlamayotganligingiz haqida gapirdik. Siz o'zingizni majburiyatingiz to'g'ri bajarib oling, keyin xalqqa aql o'rgating, xo'pmi? Biz ham o'zimiz qonun qoidamiz bilyapmiz. Lekin mana shu kompleks yurib urish mumkin degan joyi bormi? Vazirlar mahkamasining qarorini bilasiz. Bormi? Yurib urish degan qaror bor. Turib aytaman. Akademiya yurib urishga haqqingiz yo'q desam, menga aytadilar, ishlatgim kelib, ishlatolmayman deb yotib ketay deyapman, ishlat. Siz zo'rsiz. Sizda 11 bir zo'rlar bor, zo'rlardan zo'rlar bor. Shuni unutmang. O'sha senatda yanchib ketadi aka, tushundingizmi? Mavu yanchib ketadi. Shunday zo'rlar bor. Qaqta ham jondan o'tmasa gapirmaydi bu narsalarni. Sizga shunchaki yana aytayapman, hozir yurib urishingiz noqonuniy. Men shunday qabul qilaman. Xo'p, kasalmandlarchi? Ha, kasalmandlar. Bevo bechoralarchi? Bevo bechoralar? Siz oboryapsizmi davlatga tushgan? Men qara, pulni olyapti, kim pulni olyapti? Siz pulni olyapsiz. Kim pulni olyapti? Noqonuniy olyapti. Kim pulni olyapti? Siz nima baqiryapsiz? Nima qilyapsiz? Siz noqonuniy qilyapsiz. Har bir gapingizga javob berasiz. Javob beraman. Kelinglar, norozimizda men hozir bir o'zim mashinada ketgan bu bola bu yigitni orqasidan tushib keldi-da. Taniysizmi yo tanimaysizmi? Tanimayman, uchrashib o'zingizni tanishtiraman. Tanishtiraman hozir. Haqiqatan vositalar mana shu qashon bo'lganlar. Eshitaman. Ha, hozir mana biz yo'llarga ko'ryapmiz, mana shu yerda bu yigit orqasidan murojaat qilib to'xtatib gapirib kelyapti-da. Nima dedingiz? Shukratmi, ismim Shukrat, Shukrat. Murojaatchi Yaplashasizmi? 31-30 qaror emas, band. O'sha bandlarni bilasizmi? 1970-yil sonli qarorni 31-chi bandi bor, ha. Nima degan o'sha yerda? Nima degan? Ya sizga so'rayapman, siz xodimsiz-ku, o'zingizni qonun qoidangizni bilishingiz kerak-ku. Hozir men aytaman, nima uchun ishlatyapsan, men ishlatgim kelib, ishlatyapman. Shu yerda yozib qo'yibdi, 31-chi bandda. Oling qarorni bilmasin. Sizga o'xshaydi. Mana kompleksdan orqali. Mana bu aniqlanadigan qoida buzardingizlar. Xo'p. Ha, o'sha buzardi. Qayda to'xtatib qarashtirishim kerak. Xo'p. O'sha 975-chi qarorda bironta joyida, ya'niki mobil kompleks qo'shma radarlar bu borasidagi birorta qarorda ko'rsatilganmi? Ya'niki mana shu kompleks yurib urish mumkin degan joyi bormi? Vazirlar mahkamasining qarorini bilasiz. Bormi? Turib urish degan qaror bor. Turib ursa, turib urgan taqdirda ham o'sha kimdir, masalan, o'sha avtomobil egasi o'sha radarga tushsa, sizni vazifangiz buni borib ogohlantirib, siz mana shu bugun falonchi paytda tushdingiz deganingizdan keyinsiga bu qonuniy ravishda o'sha to'lovni qilib jarimalash uchun boriladi. Ogohlantirish kerak, shundaymi? Vazirlar mahkamasining qarori bu. 37-chi bandda nima deydi? Ha? 37-chi bandda nima deydi? Qani aytaylikchi? Mobil komplekslar yordamida aniqlanadigan qoida buzarliklar. Xo'p. Huzurni ishtiroksiz avtomatlashtirilgan tartibda qaror chiqardi. Ko'rsating. Ha? Ko'rsating. Nimani ko'rsating? O'sha qarorni ko'rsating. Yo'q bo'lmagan, siz nodak deb chiqmang. Yo'q. 975-chi qaror aytasizmi siz hozir? Ha? Ha? O'shanda siz aytgan qarorni ko'rsating. Nimaga endi hozir mana qaranglar, hozir men aytayapmanki, mobil kompleks masalan, bu ko'chma radar yurib urish haqida umuman gap gapirmagan. Mumkin emas degan. Turib ursin degan joy bormi? Turib ursa? Qayerda bor? O'sha 950 ga ketdi. Ko'rsating. Hozir men hoz ko'rsataman sizga. Ha, ko'rsat. Bo'ldi, hozir ko'rsataman. To'xtat. Siz gapirasiz, sizni gapingizni mana vazir bir minutdagi gapiring. Men qara, meni xizmatim qoldiryapsiz, hozir 20 minut ketdi. Har bitta harakatingizga siz ham javob berasiz. Mana ham siz endi chaqsiz asob ketasiz. Endi bitta gap aytay. Endi bitta gap aytay. Hozir men kelyapman, telefonlaringizga saqlayapman, aytaman. Aka, deyapman, yurib urishga haqqingiz yo'q desam, menga aytadilar, men ishlatgim kelyapti, ishlatolmayman deb yotib ketay deyapman, ishlatgim kelyapti, ishlatolmayman. Shu gapni aytasiz.
işlettim. Kirli işletim. Oğlasın yürüyüp işletemem, oğlasın durup işletemem. Ha, işlettim. Bildiniz mi? Şu yapmayın. İşlettim. Bunu, meğere. Bunu, şartlaması da durup işletsin, yürüyüp işletsin diye bir şey yok. Koyda bu zarlıklardı, anıklaydı bu oldu. Bu iki kıl rejimde. İşlettim.